Amerika qo'shiqlarini men qorovulaman. O'zbekiston xizmat. Mana shu gapga nima deysiz? Mana shu gapga men 100% qo'shilaman. Bu bola haq. Shohjahon Jo'rayev rost gapni gapiryapti. Haqiqatan ham klassik san'atga, katta san'atga qorovul kerak. Men o'zim rejissyor diplomini olgan bo'lsam ham bitta niyatda olganman. Shu bachkanalarga, masxarabozlarga katta san'atni bermaylik degan. Hozir to'lib ketdi qisqa video oluvchilar, o'qimagan, bir joyda tamomlamagan. Endi kelishib olaylik-da, butun bir madaniy saviyani oshirish borasida, bir ijodiy saviyani oshirish borasida bir klassik san'atlarni ajratib olaylik. Biz mayli bachkana masxarabozlar narsani tomosha qilyapmizmi, o'sha narsani iste'mol qilyapmizmi, tan olaylik. Shu butun bir katta bir jamoani, olamonni bir fikriki, Ahad Qayum degan insonni rejissyor deb biladi. Aslida u na rejissyorlikka qodir, na rejissyorlik diplomi bor, na bir o'zini bir ilg'or g'oyasi bor, bir millatni ulg'aytiradigan, millatni uyg'otadigan g'oya beradi. Mana shunday Ahad Qayumlardan himoya qilish uchun ham san'atga qorovul kerak. Bizga o'xshagan san'atga qorovullar, haqiqiy san'atga qorovullar ko'paysin. Assalomu alaykum O'zbekiston.